Ko'pchilik so'ragan yana bir kunlik vlog video. Doimgidek birinchi qiladigan ishim mishig'imni ovqatlantirib, завтрак qilib olib, cho'milishga kirib ketdim. Xullas, GRVmi bitta joyga. Qayerligini video oxirida ko'rasizlar. Tepamga oq ko'ylak, pastimga темный синий shim kiyib oldim. Sochimni mana shunaqa мост da qotirib oldim. O'zi bundan obrazdan ko'rsanglar bo'ladi, bir серьезный joyga ketyapman. Ebe, ebe, kim edi bu? Kim edi? O'tgan videoda qilgan ayronlarimdan ham oldim. Xullas, taksiga o'tirib olib, bir to'da yalang oyoqlarni oldiga keldim. Xondan chiqib trend olishga ham ulgurdik. Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. To'g'ri, sal cringe roq, ну ничего. Mishig'imga qum bilan bir dunyo тушёнка oldim. Uyimga kelib yana uxladim, sababi ishga borishim kerak edi. Uxlab qolman-ku deb uyg'ondim. Yana taksi chaqirib, taksida ishxonagacha ketib oldim. Ishxonamiz Uchko'pikdagi mana shu mini. Bilishimga bir dunyo заказ chiqqan ko'rib, jini bo'lishimga oz qoldi. Заказ lar tugatdi, ozroq biqin qilib olib, ko'chada mana shu kazinoga ko'zimiz tushib qoldi. Hozir hammasini yutib bankrot qilamiz dedik. Ko'rib turibsizlar, urinishlarimiz zoya ketyapti. Уже odamni motivatsiyasini so'ndirib yubordi mana shu pandan olaman deb. Bir kallasidan ushlasak, ko'ti to'sqinlik qiladi, bir ko'tidan ushlasak, kallasi to'sqinlik qiladi. Oxiri qonidan ushladik, unda ham o'xshamadi. "Ey uka, qochib turing" deb o'zim 10 minutdan 5 marta urinib ko'raman deb. Уже mana ko'rsanglar bo'ladi, birinchi urinishimdayoq o'yinchoq yutdim. To'g'rirog'i, ikkinchi urinishimda, bundan oldin mana shu oq o'yinchoqni yutib oldim. Mana shuncha o'yinchoq yutganimni ko'rib, ukam "Man ham yutishim kerak, aka" deb bor ishlagan pulini tiqdi, o'sha pandachani olaman deb. Ko'rib turibsizlar, panda tushish niyati yo'q. Xullas, biz tugatdik, mana shu ikkita o'yinchoqni yutib, sekin orqaga qaytdik. Bitta bo'lsa mini foodda reklamasi bor edi, shuning uchun рекламный video oldim. Bay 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 bay, сочный ligini qaranglar buni. Xullas, hamma uyg'onay turgan paytda biz uxlagani yo'lga tushdik. Taksida uyimgacha kelib olib, mana shu o'yinchoqlarni sizlarga maqtanib, bu videoni yakunlayman.